Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Sizlar bilan Husan Quronboyev. Haftaning oxirgi kuni yakshanba, 2026-yil 31 may, hurmatli obunachilarimiz, videomizga bir like bosib, videoni kuzataverasizlar. Sizlarga bugun Captiva'ning baholarini ko'rsatib o'tamiz. 2018-yilda ishlab chiqarilgan, ikki detalda пятно bor ekan. Balonlarning holati o'rta me'yor. Dimon yani tamam bo'lganda yana bormi? Шумка bor. Полный шумка ekan bu. Mashina 232 ming kilometr yurgan ekan, qo'lda o'zgartirilgan. Polatchasan buni? Ay, polatchasi olma. 175 million so'm. Metan qo'yilgan, hay? Propan. Propan. Ichki variantlar bor. Договор bormi? Yo'q. Telefon nomeri. 99 333 99 95. Nerni mashina bu? Soatli mashina. Bizga tanlab bo'lsa chiqaverasizlar. 2018-yilda ishlab chiqarilgan Captiva 4, hurmatli obunachilarimiz. Mashina balonlari holati нормальный. Nimam tamom bo'lmagan. Oq цвет ni o'zimi yo жемчуг mi bu? Oqni o'zi ekan. Mashinada шумка yo'q. Краска nechik bunda? Родной. Shunday. Пробег 113 ming yurgan. Metan bor. Propan. 2.4 atmosferinli motor bo'ladi. 189 ot kuchi bo'ladi. Adashmasam. Вот. Necha so'm? 190 million. Bahosi tushib botir kundan kunga. Olib minasan joyi lekin. Necha bo'lsa berasiz endi bunaqa? 85 bo'lsa beramiz. Bo'ladigan joying 80 ga bermaysizmi? Yetmaydi, nechta variantlar bor? Naqd pulmi puli? Yetmayanda bitta kelishamiz. Договор bormi? Nasiya savdo. 1 oy, 2 oy turishi mumkin. Nedansiz? Shu Chapayevda shu. Nomer ayting. 88 858 52 92. 292. Chiqaradilar. Hurmatli obunachilarimiz, kimda kim Rossiyadagi kurs запрет larni tekshirtirmoqchi bo'lsa, Moskvada ishonchli advokatlarimiz 100% aniq tekshirib beradi va ochiladiganlarni sud orqali bekor qildirib beradi shu deport запрет laringizni. Bizani Telegram kanalimiz Nivraviyaga o'tib ko'rsangizlar, qaysi запрет larni ochsa bo'ladi, qaysilarni ochib bo'lmaydi, статья lar bilan tushuntirib advokatlarimiz yozib qo'yibdi. Bizani ofisimiz Xorazm viloyati Urganch shahrida joylashgan. Ma'rifatchilar 76 desangizlar chiqadi, Al Kuvayt degan binoda joylashgan. Hozirda Rossiyaga borish uchun Госуслуг dan registratsiyadan o'tib, QR kod olib borish kerak bo'ladi. Bu ishlaringizga ham yordamlashamiz. Bizani aviakassamizda istalgan joydan istalgan joyga sizlar bilet xarid qilsangiz bo'ladi. Bizada biletlar ko'p va arzon. Telegramdan yozsangizlar, operator qizlarimiz sizlarga javob beradi. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. 2011-yilda ishlab chiqarilgan Captiva 2 родной краска. Mexanik 2 4 4 balon tortadi. 2.4 balon tortadi. Balonlar 4 balon чистый off-road uchun. Off-road. Рыбалка off-road uchun, nammi? 2.4 motor uchlik bo'lmaydi. Пробег cha bo'ldimi? Qara buni bek. Ha. 115 прицеп i bilan. Прицеп i bilan. Ina bu. Прицеп i bilan 115 ga beraman. Nechani yurib turibdi o'zi? 151 ming o'zini yurgani. Родной mi? Родной. Чистый. Чистый. Yig'ini kamera olib qo'pma. Пробег lari bilan. Ha. Esarak ko'rsataman. Bo'ldi. Прицеп ham bo'l, qara. Bu mashina прицеп taqilgan Rossiya kazak o'satirib qatnam demasdilar. Bu mashina Xorazmdan chiqqan emas, ichini ko'rsatib. Прицеп top-toza turibdi ichi. Bu mashina Xorazmdan chiqmagan. Quvur bechora og'a odam ketaman deb tayyorlagan, Checheniyaga ketaman deb chiqolmagan, запрет chiqqan. 2 yil ko'rib qo'ng'ir sarayga kelib qatnagan bu mashina. Ha. Gullandan ko'rib urgan qo'ng'ir kelib sotgan bu mashina. Прицеп da. Ha. Azob ko'rmagan buni прицеп. Balonlar toza ekan, ey. Ichida ikki balon ham turibdi paket. Toza. Mashin аккуратный. Azob ko'rmagan. Nomer ayting. 93 741 002 93 741 0020. Договор ga berasiz mana. Rossiya savdo. Agarda mashina o'zini olaman desa, Kaption o'zini 100 milliona beraman, bitta doya. Bittadan yeri. 100 milliona Kaption o'zini beraman, pritsep bilan olsa 115. 15 million. Хорошо. Договор ham bor, nasiya savdoni beradi, bir 30 million bilan kelsangiz beradi shu. Bank sank aralashmaydi hech qayerda sizlar aytgan nomerni. 13 yil dekabr. 4 qilib yasalgan. Captiva 2 bilanmi? Diskalar qo'yilgan. Шумка yo'q, баклажан цвет da. Necha yurgan bor? 3lik motor bo'ladi. 115 ming? 135 ming kilometr. Красянчик. Bu eshikdami, shopirkinda. Вот. Mashina hozir расход yo'q, ha? Yo'q. Ходовой, motor tarafdan. Ha, yo'q. Holatchasan mana. 150 deymiz, kelishamiz. Telefon nomer 91dan 999 31 77. 31 77. Nomerlarni ko'rsatmang dedi, endi iltimos etib, voy deb. Ko'rindi baba. Nedan siz og'a? Urganchdan. Naqd pul olib berasizmi buni qo'li? Kerak komplekt. Variant yo'q, ha? Chiqarasizlar. 2017 yil Captiva 4 haqiqiy 4 o'zi balonlar toza. Ishonda vaji bor ekan, endi. Boshqa aybi yo'qmi? Краска bormi o'zi bunda? Yo'lni vakuumga chiqqan joyi. Bo'lgani. Bo'lgani, boshqa aybi yo'q. Краска sepilmaymi o'zi? Yo'q. Шумка, u 4 eshik. eshiklar qo'li. Yurgan пробег 109 ming yurgan ekan. Pulni necha bunaqa? 80 million aytilish bahasi. 180 million aytilish bahasi. Ha? Undan kelishtirasizmi? Necha variantlar bor? Barter xizmatlari bor. Telefon nomeri 90lik 703 0052. 0052. Поколение propan. 204 motor. Ходовой motor. Расход yo'q, ha? Aha. Chiqarasizlar. Endi gurlanamiz tog'a? Beruniyni mashina. 2009 yilda ishlab chiqarilgan Captiva birdan 4 yasalgan 90 ming yurgan bang. 190. Ha, 190 ming yurgan. Qaranglar, kapot almashadi, kril almashadi, краска bo'ladi по-любому. Balonlari ko'rib turibsizlar, toza emas, tamam, нормальный. Ot 190 ming yurgan. Шумка yo'q. Avtomat коробка, 3.2 motor bo'ladi. Ходовой motor taraflama remont yo'q, расход yo'qmi? Remontli bo'lib kelib turib, boshqa balobatlar. Чётко gap yo'q, ha? Bu propan metan? Metan 430lik metan qo'yilgan. 3.2 motor. Motorlarning eng kattasi Captiva birda bo'ladi. Bahasi 90 million. Nechki variant bor? Iloji boricha naqd pul. Naqd pul, ha? Qayta olammi 90 dan? Ustida savdosi bo'ladi hamma narsa. Nedan edingiz? Mashina bozordan. Ha, Do'rmandan. Telefon nomer 97lik 601 56 63. 56 63. Kimga qiziq bo'lsa, chiqarasizlar. Chiqarasizlar. 2017 yilda ishlab chiqarilgan hurmatli obunachilarimiz oq жемчуг ekan цвет i. Balonlar нормальный. Краска yo'qmi? Родной. Cadillac rullar qo'ygan. 118 ming yuribdi bu. Propan metan nima qo'yilgan? Propan, ay? Краска toza, yo'q. Pul nechasin bunaqa? Kelishib beramiz. Necha ko'rasizlar bor? Naqd pul iloji. 170 ga bitam. Telefonlashaversizlar. Nomer. 99 059 0011. Nedansiz? Xiva. Xivani mashina. Расход yo'q ang mashinangizda? Bo'ldi. Mashinada расход yo'q. 2016-yil Captiva mashina oq цвет da. Шумка bo'lganmi bu? Шумка. Шумка bo'lgan bo'lman bilmaydi. Necha yurgan bu? Eski solat necha yurgan? 47 ming. 47 ming yurgan. Краска si nechik buning? Краска si 100% родной. Краска si 100% родной. Metan gaz. Gaz yo'qmi? Benzinda. Necha so'm buning bahasi? 175, kelishib beramiz. 175 million. Variantlar bormi? Variant bormi, variant? Bor, tel. Ava, bor. Telefon nomer. 97 512 55 58. Bog'lanaverasizlar shu nomerlarga.